کی چکیل گندر دیبان اون سری گل روح گلمدی کزلرن گه کی چکان ات گنچه اویقو گلمدی لخزه لخزه چکدم و چکدم یولده انتظار کلده جان آغزم غیو اول شخ بطخه گلمدی آرزیندیک آیدن ارکانده گر ایدده احتیاط Rozgarım dik hamolganda qorong'u kelmadi. Ul parivaj qajg'idin kim yig'ladin devona bor. Kimsa bormikin anga ko'rganda kulgu kelmadi. Ko'zlaridan necha suv kelgay deb ultirmay meni. Kim bor qon erdi kelgan bu kecha suv kelmadi. Tolib isodiq totilmas. Yoksa kim koysa kadam, yulga kim avval kadam, maşuki ötürü kelmadi. Ey Navoiy, bada birlan, hurram edi küngil uyin, ni uchun kim bada kirgan uyga qayg'u kelmadi.